Assalomu alaykum. Bugungi videomiz o't pufagi hamda tashqi o't yo'llaridan iborat bo'ladi. O't pufagi haqida to'xtalsak, lotincha vesica ferida deb ataladi. Noksimon qopcha bo'ladi. Noksimon qopcha nimalardan iborat desak, uning tub qismi bor, korpus qismi bor, keyin bo'yin qismi bor, tub qismi fundus, tana qismi korpus, bo'yin qismi colum deb ataladi. Bundan esa ductus cisticus naye hosil bo'ladi. Xo'p. O'zi o't yo'llari ikkita qismdan iborat bo'ladi. Intraorgan jigar ichidagi qism hamda tashqi qism ekstraorgan o't yo'llaridan iborat bo'ladi. Ekstraorgan o't yo'llari haqida gaplashsak, o'ng o't jigarning o'ng bo'ligidan hamda chap bo'ligidan o't yo'llari keladi-da, birgalikda ductus hepatis communisni hosil qiladi. Ductus hepatis communis ampula hosil bo'lgan qismgacha boradi. Ampula hosil bo'lishidan oldin bu yoqda sfinkter, muskulus sfinkterni hosil qiladi. Ampulaga yana nima kelib qo'shiladi desak, pankreatusdan, ya'ni oshqozon osti bezidan ductus pancreaticus kelib qo'shiladi. Ular birgalikda 12 barmoqli ichakka papilla duodeni mayorga borib quyiladi. Quyilishidan oldin bu yoqda ham ampula hosil qiladi. Bu ampula muskulus sfinkter hepatopankreatika yoki oddiy sfinkter deb ataladi.